Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Tarsaka. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Taksist. U kim? Ostona xatlab chiqqan oila boshlig'imi? Deyarli ko'pchilik xizmat asnosida tirikchilik, ro'zg'or tebratish niyatida bo'ladi. Ayniqsa bugungi kunda hamyoningiz ko'tarsa, tundami, tongdami, ko'chada qolib ketmaysiz. Goh chirog'ini o'chirib, yoqib ishora qiladigan, goh signal berib, yoningizdan taksi o'tadi. Ana shu taksistlarning qaysidir qismi qonun doirasida hujjatga ega. Yana bir qismi esa olib qochirlar bo'lishadi. Kamina bugun ularning nechog'li qonun doirasida pul topishayotganiga emas, balki odamiylik, insoniylik, haydovchilik madaniyati xususida fikr bildirmoqchiman xolos. Yo'lovchi taksiga o'tirdi. Haydovchi hech qancha masofa yurmay sigaret tutdi. Yo'lovchilar e'tiroziga esa hazil mutoyiba qilib chekishini davom etaverdi. Yo'lovchi taksiga o'tirdi. Haydovchi esa kalta shimda edi. Nailoj orqa o'rindiqqa o'tirgan ayol o'zini noqulay his qila boshladi. U tushib qolishini ham, tushmasligini ham bilmasdi. O'rnidan endi qo'zg'algan taksi haydovchisi yuzsizlarcha unga falon so'm deyishi, asabiga tegishini xayoldan o'tkazgan mijoz toqat qilishga majbur. Mijoz ishdan qaytishda taksiga o'tirdi. Haydovchi kun bo'yi asablari charchagan mijozga parvo ham qilmay, ajnabiy qo'shiqni baland ovozda qo'yib ketib boryapti. Yo'lovchi taksidan tushayotganda eshik biroz qattiqroq yopilib ketdi. Buning uchun u uzr so'radi, ammo haydovchi hech ham tab tortmay, yo'lovchini bolaxonador qilib haqoratlab tashladi. Yo'lovchilar aksariyat holda zaruriyat tufayli shoshib taksiga chiqadi. Ammo haydovchi 5 minut zapravka qilib olishim kerak edi deya shoshayotgan yo'lovchilarni gaz zapravkada ancha vaqt kutishga majbur qiladi. Yo'lovchi taksistga murojaat qildi. Kun bo'yi 5000 so'mdan qatnagan haydovchi esa shomdan keyin 10000 so'm bo'lishini tab tortmay aytadi. So'ng yo'lovchining e'tiroziga oddiy javob: bir tomonga pusto keldim deya xira bo'lib turaveradi. Yo'lovchining esa boshqa varianti yo'q. Na iloj. Qarshisiga to'xtagan taksiga o'tirgan yo'lovchi haydovchining guvohnomasi bormi, salomatligi joyidami, bilmaydi. Taksi harakati davomida yo'l qoidalariga zinhor e'tibor bermayotganini ko'rgachgina yo'lovchi: o'zingizni hayotingiz sizga kerak bo'lmasa ham, bizni uyda oilamiz kutyapti ukam deya tanbih beradi. 20 yosh atrofidagi haydovchi esa bu gaplarga zarracha e'tibor ham bermay, tezlikni oshiradi. Xo'sh, endi o'z-o'zidan savol tug'iladi. Taksist kim? Uni kim nazorat qiladi? Avtohalokat tufayli begunoh qancha-qancha insonlar bu dunyoni tark etayotgani ko'zimizni ochmayaptimi? O'sha avtomobil ruliga o'tirayotgan farzandlariga nahotki ota-onalari qoidaga, haydovchilik madaniyatiga rioya etish, odamiylik ekanini takror va takror aytishni o'zlariga ep ko'rishmayaptimi? Yoki kimgadir azor yetkazib, pul topib kelgan bolasidan quvonib o'tirishibdimi? Haydovchilik madaniyati borasidagi e'tirozga xususiy avtomaktab rahbarlari, nazirlari ham bir bosh qotirib ko'rsa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Ularga ham hali aytar e'tirozlar yetarli. Odiljon Muhammad. Tamom. E'tiboringiz uchun rahmat. Alam. Yaqindagina onasidan ayrilgan yigit tushkun kayfiyatda do'stiga qo'ng'iroq qildi. Go'shakni chiroyli ovozli qiz ko'tardi. Yigit adashib tushganini payqab, go'shakni qo'ymoqchi bo'ldi.
Lekin nimadir bunday qilishga yo'l qo'ymas. Qiz bilan dardlashgisi kelardi. Yigit gap boshladi. Alo. Eshityapman, gapiravering. Javob berdi qiz. Aytingchi, sizning onangiz bormi? Nima? Onangiz hayotmilar? So'radi yigit. Narigi tomondan esa qizning bilinar-bilinmas yig'lagani eshitilardi. Yigitning qo'qqisdan bunday savol berishining sababi bir oy oldin onasi vafot etgani, ayriliq yurak bag'rini o'rtayotgani edi. Agarda qizdan onasi borligini eshitsa, baxtli inson ekanligini, onasini yanada asrab avaylashini aytmoqchi edi. Qizning yig'lab yuborganidan bildiki, ikkisining ham dardi bir ekan. Yuraklardagi ana shu dard ikkisini ham suhbat bo'lishga undadi. Bir-birlariga tasalli berishdi. Yigit qizdan yana qo'ng'iroq qilishga ruxsat olgach xayrlashishdi. Endi ular tez-tez qo'ng'iroqlashib turishar, qizning qo'llab-quvvatlashlari, maslahatlari bilan yigit oyoqqa tura boshladi. Yangi ish topdi, g'ayrat bilan hayotga bo'lgan qiziqishi ortib borardi. Buning uchun uni hayotga qaytargan farishtasi Maftunadan minnatdor bo'lardi. Ular boshqa-boshqa shaharda yashardilar. Bir kuni yigit hammadan da go'zal qiyofada tasavvur qiluvchi farishtasi bilan uchrashmoqchi bo'ldi. Uchrashgach unga bo'lgan pinhona sevgisini izhor etishni niyat qildi. Uchrashuv kuni belgilandi va ular bir-birini quyidagicha tanib olishni rejalashtirishdi. Yigit harbiy kiyimda, qo'lida Maftuna yoqtirgan atirgul g'unchasini ushlagancha poyezddan tushib keladi. Maftuna esa vokzalda. Qo'lida o'zi sevib o'qiydigani Bulgakovning Usta va Margarita kitobi bo'ladi. Nihoyat uchrashuv sanasi yetib keldi. Yigit hayajon bilan poyezddan tushdi. Vokzalda odam sirak edi. Yigit kitob ushlab olgan qizni qidirdi va topdi. Topdi-yu fikrlari alg'ov-dalg'ov bo'lib ketdi. Usta va Margaritani ushlab olgan qiz nogironlik aravachasida o'tirardi. Yigitning xayollari chalkashib ketdi. O'ziga kelib qaraganda esa qizning yoniga kelib qolgan, qiz ham unga tikilib turardi. Axir nima bo'lganda ham bu o'sha mening farishtam-ku. Menga uning qandayligining ahamiyati yo'q, o'yladi yigit. Ammo soniyalar ichida fikridan qaytdi. Ichida nimadir, axir u nogiron ekan-ku. Ket bu yerdan, ket, degan ovoz isyon ko'tarardi. Yigit ikkinchi ovozga quloq tutdi. Meni kechiring. Men bunday bo'lishini hatto xayolimga ham keltirmagandim. Siz kutgan yigit men emasman, dedi-yu ortiga o'girildi. Nogiron qiz yonidagi o'rindiqda o'tirgan qizga gap boshladi. Maftuna, sen kutayotgan yigit shumidi? Yigit suhbatdan taqa to'xtadi-yu ortiga o'girildi. Hatto tasavvurlaridan ham go'zal. Haqiqatda farishta monand qiz unga alam va nafrat bilan tikilib turardi. Shu ekanda Maftuna. Eh, nimalar qilib qo'ydim? O'ylardi yigit. Yo'q opa. Biz kutayotgan yigit bu emas. Tasavvurimdagi oliy janob yigit asli bo'lmagan ekan ham. Hammasi sarob. Maftuna shunday dedi-yu aravachadagi opasini sudrab keta boshladi. Yigit hammasini tushunib yetgandi. Bir lahzalik tubanlik, xudbinlik ko'zlarini ko'r qilib qo'yganini, endi Maftunani bir umrga yo'qotib qo'yganini tushunib yetgandi. Yigit farishtasining ortidan cheksiz pushaymonlik, aybdorlik hissi bilan termulib turar. Maftuna esa nogironlik aravachasidagi opasi bilan tobora undan uzoqlashib borardi. Yigit bir lahzaga shaytonning gapiga kirgani uchun endi bir umr o'zidan nafratlanib o'tadi. Tamam. E'tiboringiz uchun rahmat.
ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.